O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasida Ozarbayjon kasaba uyushmalari konfederatsiyasi delegatsiyasi vakillarining O'zbekiston kasaba uyushmalari faollari bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda o'zaro hamkorlik istiqbollariga oid masalalar muhokama qilindi. Uchrashuv doirasida tomonlar o'rtasida o'zaro manfaatli hamkorlik to'g'risidagi memorandum ham imzolandi. Uchrashuvda mehmonlarga so'nggi yillarda mamlakatimizda prezidentimiz tashabbusi bilan inson manfaatlarini ta'minlash maqsadida amalga oshirilayotgan tizimli yangilanish va islohotlar hamda ularning natijalari, shuningdek O'zbekiston kasaba uyushmalari faoliyati to'g'risida batafsil ma'lumotlar berildi. Ta'kidlanganidek, ikki mamlakat kasaba uyushmalari mehnatkashlarning huquq va manfaatlarini himoya qilish, munosib mehnat sharoitlarini yaratish kabi yo'nalishlarda davlat va ish beruvchilar bilan ijtimoiy hamkorlikda faoliyat olib bormoqda. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi va Ozarbayjon kasaba uyushmalari konfederatsiyasi nafaqat mamlakat ichkarisida balki xalqaro kasaba uyushmalari harakatida ham alohida o'ringa va o'ziga xos nufuzga ega. Uchrashuvda O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tashabbusi bilan Markaziy Osiyo mamlakatlari kasaba uyushmalari kengashi tashkil etilgani ham qayd etib o'tildi. O'z navbatida Ozarbayjon kasaba uyushmalari konfederatsiyasi raisi Sattor Mehvaliyev hamkorlikni rivojlantirishning istiqbollariga to'xtaldi. Marosimda O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi hamda Ozarbayjon kasaba uyushmalari konfederatsiyasi o'rtasida o'zaro manfaatli hamkorlik to'g'risidagi memorandum imzolandi. Unda tomonlar o'zaro tenglik va hurmat prinsiplari asosida kasaba uyushmalari a'zolarining mehnat va ijtimoiy, iqtisodiy, huquqiy hamda boshqa turli manfaatlarini munosib himoya qilish borasidagi aloqalarini mustahkamlashni hamkorlikning asosiy yo'nalishi sifatida qayd etdilar. O'zbekiston kasaba uyushmalari ijroiy qo'mitasining qaroriga asosan ikki qardosh xalqlar kasaba uyushmalari o'rtasidagi o'zaro do'stlik va hamkorlik aloqalarini mustahkamlashga qo'shgan munosib hissasi uchun Ozarbayjon kasaba uyushmalari konfederatsiyasi raisi Sattor Mehbaliyev O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi laureati unvoni bilan taqdirlandi. Ikki mamlakat kasaba uyushmalari hamkorligini rivojlantirishning ko'p qirrali yo'nalishlari imzolangan memorandumda aks etgan. Uni tayyorlashda har ikki tomon mutaxassislari faol ishtirok etdi. O'zbekiston va Ozarbayjon kasaba uyushmalari mehnatkashlarining ijtimoiy iqtisodiy manfaatlarini himoya qilishda ulkan nufuz va salohiyatga ega. Maqsadimiz kasaba uyushmalari faoliyatini yanada rivojlantirishda o'zaro tajriba almashish, bir-birimizga ko'maklashish. Xususan memorandumda mehnat va ijtimoiy munosabatlar sohasida ta'lim sifatini oshirish, bu yerda tashkil etilgan akademiya bilan o'quv dasturlari bo'yicha hamkorlik qilish, malakali mutaxassislar almashinuvini yo'lga qo'yish, mehnat muhofazasi sohasiga xalqaro huquq me'yorlarini tatbiq etish kabi juda ko'p bandlar joy olgan. Shuningdek, Ozarbayjon kasaba uyushmalari konfederatsiyasi delegatsiyasi Toshkent shahrining diqqatga sazovor maskanlariga ham tashrif buyurdilar. Xususan, Mirobod tumanidagi Haydar Aliyev monumenti poyiga gulchambar qo'yildi. Shundan so'ng mehmonlar Yangi O'zbekiston bog'i majmuasi hamda O'zbekiston kasaba uyushmalari saroyi bilan tanishib, katta taassurotlarga ega bo'ldilar. Ozarbayjon kasaba uyushmalari konfederatsiyasi delegatsiyasi O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining mehnat va ijtimoiy munosabatlar akademiyasi faoliyati bilan yaqindan tanishishdi. Akademiyada tashkil etilgan uchrashuv davomida Ozarbayjon kasaba uyushmalari konfederatsiyasi raisi Sattor Mehvaliyevga mehnat va ijtimoiy munosabatlar akademiyasining faxriy professori unvoni berildi.